hayot qiziqdi juda. Men orqaga bundoq agar termilib qaraydigan bo'lsam, 60 yil bir pastda o'tib ketib qoldi. O'zi to'g'risi ham shunaqa, lekin nima deydi, inson bu dunyoda hamma mehmonda. Shu mehmonlik azobini buzmasdan chiroyli o'tib ketish kerak. U insonlarni asabiga tegmasdan, boshqa qilmasdan chiroyli yashab, mazmunli bir yashab o'tgan yaxshi debar bu endi. O'shaning uchun mehmonlik azobini buzmagan ma'qul. Hamma mehmon bu dunyoda chiroyli o'tirib, yeb ichib, o'ynab kulib, o'zidan biror narsa qoldirib hayotda ketsangiz baribir yaxshida endi. Afsuski, insonning umri chegaralangan. Afsuski, insonning umri o'lchangan. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Eng qizig'i o'zim shu kulgi sohasida bir 40 yil ishlagan bo'lsam, eng qizig'i faqat shu mavjudotlar orasida insongagina berilganda kulish. Mazza qilib kulish insonga berilgan. Boshqa biron bir mavjudotga berilmagan. O'shatlar bilan qiziq. Yoshligida kuch-quvvatga to'la paytida ko'p narsalarni qilaman deb o'ylaydi. O'sha Abdulla Qahhor sinchalagida aytadi-yu, osmon chumchuq, osmon ag'anasa ushab qolaman deb o'ylaydi. Afsuski, unaqa emas. O'sha haligi shohu gado nima deydi? Hamma baribir bitta joyga boradi. Buni hech qanaqasiga inkor qilib bo'lmaydi. Keyinchalik qolgan umringizni o'sha yoshida qilib qo'ygan xatolaringizni yuvish uchun ketkizishgandan ko'ra, yoshlikdan o'sha axloq-odobda sobit tursangiz yaxshi deb baribir. Lekin hayot shafqatsiz bir o'rmonga o'xshagan. Xolismi, xolamismi o'zini yo'liga soladi baribir insonlarni. Sevda, to'g'risini aytsam, bugun mana xonadonimga kelibsizlar. Avvalo katta rahmat. Siz mana oldimga agar yulduz deb kelgan bo'lsangiz, men o'zimni yulduz hisoblamayman. Sababi yulduz osmonda bo'ladi-da. U kechqurun mana shu tun kirganda shu yulduz o'zini chiroyini, o'zini aksini ko'rsata boshlaydi. Endi osmonda yulduzlar ko'p. Har xil yulduzlar, bir charaqlab turgan yulduzlar bor, siris yulduzlar bor, nom-manomini sanash qiyin. Juda ko'pda yulduzlar endi. Endi oxirgi paytda san'atga agar shou biznes olamiga buni buradigan bo'lsangiz, majoziy ma'noda unda osmon ancha pasayib ketdi, yulduzlar ko'payib ketdi deydi. Biz hazil qilib buni ancha yil oldin aytganmiz. Siz bilan ishlash juda qiyin. Siz bilan ishlaganlar aytadi-da, lekin ishlamasak bo'lmaydi shu odam bilan deydi. Ishlash qiyin. Bilmasam endi, men endi ishlash qiyin. Bundoq qarab turaman-da, bolalarni qilayotgan ishini ko'raman-da, balkim men yoqmagani uchun bir xilda ketib qolaman, bir xilda haligi mantiqsiz ish ko'rganimdan keyin men o'zimni o'zim haligi har bir insonichi sevdoy, bilasizmi? O'zining ichida mana bu yerda konstitutsiyasi bo'ladi. Har bir inson, mana bizni ko'rib turgan tomoshabinni ham, har bir aktyorni ham, hayotda har bir inson u ichkaridagi konstitutsiyasini siz o'zgartira olmaysiz. U qotib qoladi mana shu yerda. U siz ming fikringizni uqtirsangiz ham baribir qabul qilmaydi. O'zini o'sha qonunida, o'zini qoidasida qoladi-da. Balki shu jihatdan men bilan ishlash qiyindir, lekin men unaqa deb o'ylamayman. Agar haqiqatan bir chiroyli narsa bo'lsa, o'sha tarozi pallasini bosadigan bir yaxshi asar bo'lsa, yo film bo'ladimi, dublyaj bo'ladimi, bog'lang sahnadagi bir monolog bo'ladimi, u albatta men jon jahdim bilan ishlashga harakat qilaman. Endi haligi ikkinchisiga kelganimda sizning gapingizni ishlamasa bo'lmaydi degan joyini tushunmadim. Nima sababdan ishlamasa bo'lmaydi men bilan? Nega o'rin bo'sh qolmaydi? Kim o'rniga o'rin baribir aktyor topiladi, o'rniga o'rin unaqa bo'laveradi u hech qachon. Shunaqa xullas. Siz faqat aktyor emassiz-da, siz yozasiz. Bugungi o'sha sahnadagi kulguga munosabatingiz qanaqa? Bugun ko'payib ketdi-ku, guruhlar ko'payib ketdi, so'z ustalari ko'payib ketdi. Bundoq tushuntiring. Ko'pam sahnaga chiqmayotganimiz sababi hozir kunda qiziqchilik san'atiga, umuman kulgi san'atiga irsiyat kirib keldi. Ana bu juda bir uyatli holat. Bu san'atkor uchun o'sha beldan pastga tushish deydi, qo'pol qilib aytganda, o'sha beldan pastga tushish boshlandi. U undan ko'ra deyman, chiqib sahnada so'kib qo'yaverlaring, nima qilasan uni? Uni qidirib, unga dialog tuzib. Endi eng qiziq yana bir sharmandali, eng qiziq fojia joyi shundaki, yosh-yosh qizlar, yosh-yosh juvonlar o'zi bilmagan holda
shu ussiyat bilan birga sahnaga kirib kelishyapti har xil guruhlar. Mana shu joyi fojia. Mana shu joyida men endi u joyda meni alboy aytgandek o'zim uchun deyalik qomusimda yo'q unaqa narsa. Mani jindi qomusimda unaqa narsa yo'q. U undan ko'ra bitta gap gapirish kerak, tosh taroz bossa va shogirdlarga aytaman, kulmasin, qo'y deyman. Lekin gapingni mag'zidan chaqsin. Mana shu 200 ta odam o'tirgan bo'lsa, bir davraga kirib qolsak, shu yerda 3 ta odam seni tushunsa bo'ldi. Uning uchun 197 tasi tushunish shart emas. Ular mag'zini keyin borib chaqar uyga borib. U unaqa bo'lmaydi. O'shaning uchun kulgi san'ati hozir meni nazarimda shu kunda ozgina arzonlashganday, ancha arzonlashgan. Endi o'zi to'rsini aytadigan bo'lsam, qiziqchi bilasizmi kim deb aytiladi? Qiziqchi bilasizmi kim? Qiziqchi mana rahmatli Vodiylik Muhiddin Darvesh qiziqchi desa bo'ladi. Rustam Hamroqulov. Rustam Hamroqulov qiziqchi desa bo'ladi. Hozir kundagi shu kunda umri uzoq bo'lsin. Og'aynim do'stim Mirzabek Xolmedov qiziqchi. Lekin afsuski Mirzabek Xolmedov ham yaxshi bir rejissyorni, yaxshi bir avtorni qo'liga tushmayapti. Ana endi ko'rasizlar. Mana ustoz san'atkor kelyaptilar. O'zbekiston xalq artisti G'ulom aka kelyaptilar mana. G'ulom aka, assalomu alaykum. Rossa paytida keldingiz G'ulom aka. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. G'ulom aka, yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Men bilan taniysizmi? Net. Ana, G'ulom aka bizdan ashulani aytyapti, ko'rding? Ertaga xit qiladi buni olib chiqib. O'g'ri bilan hammasi. Nima deb o'tsan? Bizni terlab pishishlayotib biz bu ajinlar qilaverdik. Hopiz gapiring. Qalaysan, G'ulom? Oho! Tarbiyani qarang, tarbiyani. Ey. Mana o'zi qiziqchi bilasizmi kim dedilar? Qiziqchi deb men aniqroq tushuntirishim kerak. O'sha yuz tuzilishdagi mimikalarini o'zgarishi, so'z ohanglarini ketma-ketligi durga o'xshab, hali ayollarni bisiri deydi, shunga o'xshab terilgan bo'lganligi, keyin o'zini har bir so'z bilan o'sha tomosha qilib turgan tomoshabinda kuchli ehtiros uyg'ota oladigan odamgina qiziqchida. Tushunyapsizmi? Qiziqchi uchun naqa kerak emas hali, nima deydi, yonida partnyor kerak emas. U bitta o'zi shu ishni bajaradi. Bir aktyor teatrida, buni bu juda og'irligi juda katta. Eng keyin bizda hozir kunda o'sha bolalar yig'ilib olishyapti, har xil guruhlar undan u gap chiqqat, bundan bu gap chiqyapti. Eskidan eslagan kimdir, palonchi ustoz mamlaka degandi, pistona degandi, sahnaga olib chiqib yengil-yelpi qilib vaqt o'tkazishga odamlar kulyapti-yu deyapti. Odamlar kulaveradi. Odamlarga qo'lingizni ko'rsatsangiz ham kuladi sahnaga chiqib. Kuldirish shuncha unaq qiyin narsa emas. Sahnaga chiqib misol erkak shunda turingda kim turganingizdan keyin men bo'ydoman deng, xalq kuladi, harorat kuladi. Tushunyapsizmi? Lekin uyog'iga nima deysiz? Eng qiziq joyi ham shu yerda. Uyog'iga nima deysiz? Shuning uchun shunaqa. Endi bu maqsadsiz. Unchun aytaman, yaxshi yozuvchilar bo'lish kerak. Lekin mana Botir aka, mana shu gapingizni bo'ldim uzr, yaxshi yozuvchilar bo'lishi kerak degan fikr aytyapsiz-ku. Hozir yoshlar ham xuddi shu gapni aytadi-da, yozuvchilar yo'q, bizaga yozib beradigan odam yo'q deydi. Lekin suhbatlardan bilaman, siz ham aytgansiz, Obid aka ham aytgan, Mirza aka ham aytganlar bu gapni biz o'zimiz yozardik. Bir xil paytda mana shu sahnaga chiqmasam, birdan isitma ko'tarila boshlaydi menda. Darro bir narsa esimga tushib qoladi, darro olib yozaman, yo noutbukimga yozaman, yoki telefonimga yozaman, yoki qog'oz ruchka olib mamni eslab qo'yib uni yozib qo'yaman. Tushunyapsizmi? U baribir yozamiz biz ham bu narsa bo'lsa. Lekin o'sha hozirgi yoshlarda men o'zim bilaman deyish juda aliginaqada haliga. O'zim bilaman deyish juda kuchli. Biz bilamiz deydi. Ular nima biladi deydi. Eng qizig'i biz o'zimiz ham hech narsa bilmaymiz. Men 60 ga chiqdim. Nima endi qilishni bilmayman. Orqaga bunday qarasam, bu kasbni shuncha yil 40 yil ishlab nima o'zi bo'ligini tushuntirib ham bera olmayman eng qizig'i joyi. Lekin qidirib ketyapmiz hali o'rmonda qidirib ketyapmiz. Yo'l qidirib ketyapmiz. Balki bir joyga olib chiqarmidik. Lekin shunaqa olib chiqmasligini ham bilaman men o'zim ham. Lekin afsuski bu taqdir deydimi? Bu shu sohaga kirdik, endi baribir o'zimiz yaxshi ko'radigan soha baribir. Biz oilada 4 ta farzandmiz. Eng katta akam boshqa kasb egasi. Undan keyin Botir akam, keyin men, mendan keyin bitta singlim bor. Oilada bizni avlodimizda san'atkor bo'lmagan, lekin o'sha yoshli paytda Botir akam teatr san'atiga qiziqib, 8-chi sinfni bitirgandan keyin u paytda PTU degan o'qishda bo'lardi, 3 yil ishi deyilardi. O'sha yerga o'qishga maktab majbur hunar o'rganish uchun jo'natgan. Lekin Botir akam o'tib borib o'qimagan. Ana undan keyin Hamza teatri, hozirgi Milliy akademik drama teatrimizga sahna ishchisi bo'lib ishga joylashgan. Shunda uyg'onganmi bilmadim, o'zining yuragida bo'lganmi. Xullas san'atga hayotini bag'ishlab yubordi.
u yerda yosh yetgandan keyin o'qishni bitirib, o'sha Ostrovskiy nomidagi Toshkent davlat teatr va rassomchilik san'at oliygohiga o'qishga kirdi. Bular Botir akam kim bilan birga o'qigan? Mana Abdurayim Abduvahob, Fathulla Masudov, Mirzabek Xolmedov, yana ko'pgina san'at taniqli san'atkorlar bilan birga kursdosh bo'lishgan. Ularni ahilligini ko'rib, ularni o'sha vahaha xixixisini ko'rib, ularni bir-biriga bo'lgan hali motivatsiya berayotganini ko'rib, bir-birini qo'llab-quvvatlashi, san'atga hali qanchalik kirib ketganini bularni ko'rib, to'ylarda qanaqa xizmat qilayotganini ko'rib, balki menda ham shunaqa bir san'atga bo'lgan mehr uyg'ongandir. Keyin Botir aka shu teatralli institutda o'qib yurganida men ham shu san'atkor bo'laman, san'atga kiraman deb ahd qilganman. Chunki havosim kelardi. Biz uylarimizga kelishardi, yig'ilishardi bular. Kim uyda to'y bo'lsa, juda ahilchilik bilan o'tkazishardi. Oqibat zo'r edi. Obid aka, Asanovdan keyin sizni katta sahnada ko'rmadim. Yoki adashayapman? Yo, to'g'ri, sahnaga chiqdim, bir ikki chiqqan bo'ldim. O'tkir ukam chaqirdi, o'sha Obidni ko'rsatuvni davom ettirmoqchi bo'ldi. Bir bordim, lekin baribir yana men o'sha yerga borganimda ham baribir men o'zimni likopchamda emasman. O'zimni tarelkamda emasman, o'zimni likopchamda emasman-da. Keyin o'zingizni naqiz bo'lmagandan keyin noqulay baribir g'alati. Xudali itilmagan joyga borib qolgandek bir umuman atrofingizdagilar umuman boshqa planetada uchib yurishibdi. Siz umuman boshqa planetadasiz. G'alati-da men uchun, chunki men aytib qo'ya. Bolalar ham aytadi, "Ada qo'ysangizchi" deydi. "Qo'ying, nima qilasiz? Sizga nima kerak?" deydi. O'shaning uchun ijodxonamda o'tiraman o'zim. Xudoga shukr. Balki Obid aka hayot bo'lganlarda sahnada ular bilan birga ijod. Albatta, Obid bo'lganda endi o'sha barib aytadi-yu, o'sha hali bir narsani boshlash, bir narsani tugashi deydi. Afsuski umri qisqa ekan. O'rtog'im 55 yoshda o'tib ketdi, Xudo rahmat qilsin. Lekin ko'p ishlar qilishga ulgurdi. Obid ham shoshib yashadi. Ko'p narsalarga ulgurdi. Xudo rahmat qilsin. Men Mahmud mana davolda turgan soat ham shu Obid o'rtog'imdan eslaydi. Moskvadan olib kelgan shuni aytaylan menga. Unda bunda to'xtatib qo'yganman. Unda bunda yurg'izyapman deymanda. Keyin yo'q deyman, to'xta deyman, qo'y deyman. Qo'shiq aytmasdan qochib ketdi otaxon. Bu odam yaramas, xuligan odam ekan. Ko'rdingizmi? Qarang, meni xafa qildi. Bitta iltimos qilganimda xafa qildi. Qo'shiqni so'rib qolamiz. Sizni xafa qilgani yo'q. U ashib etishi bilmayman dedi, xolos. Xafa qilgani yo'q siz. Ha, shunaqa o'lamidi. Endi bilmas ekanda, qanaqa aytadi, xafa qilgani yo'q. Butun boshlayapti biz qo'shiq aytdi. To'g'rimi otaxon? To'ppa to'g'ri. San'atkorlik bu tashxis. Isitma, u aktyorlik isitma bo'ladi-da, o'zi aslida aktyorga o'sha birdan qo'zib qoladi-da, o'sha haligi isitma ko'tarilsa boshlaydi. Shunda aktyor rejissyorlar qilgisi keladi, bir narsalar o'ynab tashagisi keladi, xolosa kino olgisi ham kelib ketadi. Unaqa bo'lmaydi. Rejissyorlik bu kasb. Mani endi injoli bo'lib qolganim sabablardan bittasi, men O'zbekiston xalq qarshisi san'at arbobi o'sha ustozimiz Bahodir Yo'ldoshov bilan umrlarini oxirigacha juda ko'p yil, 25 yilcha birga yaqindan muloqot qildim. Men u odamdan ko'p narsalarni o'rgandim. Haqiqatan endi bu yerda u odamlar ilmli odamlar, uni har bir gapini o'ylasangiz tosh taroziga qo'yib o'zga bir dunyo, uni men ta'riflab bera olmayman. O'sha sababdan ba'zida keyin Bahodir aka meni ko'p do'stlari bilan tanishtirdi, o'zining do'stlari bilan. Bahodir akaning do'stlari kitobida asosan siz bilasiz, o'sha dunyo dramaturgiyasi, misol uchun o'sha juda mashhur adiblar, "Sen u yoqqa qarama, bu kitobni o'qimadir" dedi Bahodir. "Mana men bu kitoblarni o'qigandir" dedi. "Men qiziqib keyin borib uni bibliotekalardan topib kelardim" dedi Bahodir aka. "Topdim" desam, "Ti pochitay" dedi, "O'qigandir" dedi. O'qigandan keyin umuman meni fikrim o'zgarib ketardi. Shu tarafidan men yaxshi ko'rardim Bahodir akani. O'sha tarafdan balki shu Bahodir akaning ta'sirimikin, meni ko'p narsalarga injiq qilib qo'ydi-da. Maqtanchoqligi yo'lmang-ku, 95-yilda yilda shu Bahodir akaning turtkisi bilan Qitmir degan pyesa yozdim. Rahmatli o'rtog'im, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, marhum san'atkor, Alloh rahmat qilsin, Obid o'rtog'im bosh rolni o'ynadi. Oldiniga men bu Qitmir asarini yozganimda ustimdan kulishdi, meni ustimdan. To'g'risi aytay, sizga, siz yozuvchimisiz. Siz kimsiz? Siz unaqa degan piching gaplar har xil. Lekin eng qiziq joyi yozgan narsamda nimadir borligini bilyapman, lekin nimaligini bila olmayapman. Nimaligini o'zim bilib ola olmayapman. Keyin taqdir taqozosi bilan Bahodir akaga ko'rsatdim shu narsani.
ungacha Bahodir aka bilan salomaligimiz bor edi, lekin yaqinlashib ketdi shunda. Bahodir aka men aytdim, men sevasalar kerak bu narsani. Dedim, unda o'sha Abror Kidiyat teatridagi o'zbek hozirgi o'zbek drama teatrida rejissor bo'lishlardi. Tutdigida gap bo'yapti endi bu. Dedim, aytdim, shuni o'qib chiqing Bahodir aka, menga hech narsaga fikringizni ayting menga xolos. Ya, men to'g'ri yo'ldamanmi, noto'g'ri yo'ldamanmi umuman? Spektakl qilish xayolingizga ham kelmadi? Yo'q, spektakl qanaqa spektakl? Biz o'zimizni konsert tomoshalar bilan ovoraman. Rahmatli Obidni o'zi ham kuldi rahmatli ustimdan. Ya siz yozuvchimasiz dedi, qo'ysangizchi, va o'zimiz ham ishni tiqilyapti bu yerda. Repetitsiyalar, konsertlar, u nimaga boshingizni qotiryapsiz? Men aytdim, yo'q, endi bu ham tinchlik bermayapti deng menga dedim. Xudoligi homilador ayolga o'xshab, bu ham tinchlik bermayapti menga de. E xullas, Bahodir akaga borib ko'rsatdim. Men hech ko'zimni oldan ketmaydi. Hozir aytaman sizga, mart oylari edi 95-yilda Bahodir akaga tashadim shu yozgan narsamni. Keyin uyga keldim de, qani endi Bahodir aka menga aytdilarki, ertaga soat 2 da gaplashamiz san bilan peshinda dedilar. Endi qani endi men kechqurun soat 1-5larda bergan bo'lsam, qo'limda yozgan narsam. Qani endi vaqt, shu vaqt shunaqa sekin o'tyaptiki endi. Tezroq ertaga 2 bo'la qolsa-chi deyapman de, men fikrini eshitdi shu odam nima deydi? Ey san yuribsan devona bo'lib deydimi nima deydi? Hatto adashib yuribsan dedim. Xullas 2 bo'ldi. Hech ko'zim oldan ketdi. Bahodir aka o'rnlardan turib menga qarab yurib kelyapti dedi. Qo'llarini cho'zib kelyapti mana qilib. Deb men shuni qo'yaman deb aytdilar Bahodir aka. Men o'zimga ishonmayapman. Keyin menga dedilar, tezlikda dedilar, Obidni chaqirib kelasan dedilar. Men aytdim, Obid nimaga dedim. Desam, Obidni chaqirib kelgin menga bo'ldi. U yoqqa aralashma dedilar. Kechqurun keyin mashinamni o'tkazib Obidni teatrga olib ketyapman. O'zi nima ekan dedilar menga qarab, aytdim. Endi to'g'risini aytayman Obid dedim. Bahodir aka o'qigan narsang bor edi, shuni qo'yaman deb aytdi. Jin nimasiz dedi. Bahodir aka qo'yarkan, qo'ysangizchi dedi. Hazillashmang dedi menga qarab, aytdim, yo'q, rostdan. Xullas Bahodir akaning oldiga Obidni olib keldim. Obid bilan o'tirib gaplashdi. Bahodir aka deku bilan ish boshlanib ketdi. Unda o'sha ajoyib rassom Georgiy Briman birga ishlaydi Bahodir aka bilan. Xullas 95-yil 26-aprel kuni mana shu spektaklni premyerasi bo'lib o'tdi. Unda o'sha Aziz opa ham o'ynadi, hozirgi Chechani Begmatova, keyin Madina To'xtayevalar o'ynadi, Matyoqub Matchonovlar o'ynadi, Farhod Abdullayevlar o'ynadi. Keyin Bahodir aka tajriba qilishi, eksperiment qilishi yaxshi ko'rardi. Eng qizig'i zaparki direktorini rahmatli Ravshan Soliq qilib chaqirtirib o'ynadi. Muqmuqim teatrdan chaqirib o'ynadi. Xullas shu premyerasi bo'ldi, men o'zimda yo'q, xursandman. Voy, o'z og'zi bilan menga aytdi-ku, qo'shib. Nima dedi? Menga aytdi-ki, meni avlodlarim dedi. Shu odam dedi. Aytdimi? Aytdi shu gapni. Hozir ko'p aktyorlar o'zim qilaman deb o'ylaydi-da. Shu hali Bahodir akaning zo'r gap bordi, bu aktyorlar qiziq deydirdi. Bir omborxonaga kirsang, eshigini ochsang, is bosgan, o'rgimchoy bosgan omborxonada eshigini ochib bunday kirsang ichkariga har xil asboblar turibdi, childirma, dutor, chang turibdi, royal turibdi, nima is bosgan ustini hammasini. Qani endi shularni olib chiqib, tozalab, yaxshi cholg'uchini qo'liga tushsa, shu asbobdan chiroyli ovoz chiqadi. Mana Abduhoshim Ismoilovga o'xshaganini qo'liga tushsa, shu qitchak yo bo'lmasa bir yaxshi bir haligi sozandani qo'liga tushsa, aktyorlar shunaqa. Chunki ismosi yotaveradi-da. Chunki u yaxshi rejissyor qo'liga tushishi kerak. Shundagina aktyor ochiladi. Aktyor uchun bir asar topadi, aktyor uchun shu film bo'ladimi, spektakl bo'ladimi, nima bo'lsa ham shunaqa. Biz oliygohda birga o'qiganmiz. Botir dramatik aktyori bo'yicha o'qishni tugatgan bo'lsa, biz muzikant. Lekin Botirni tirishqoqligi, Botirni harakati uni bilib bo'lmaydiki, u muzikalni bitkazganmi, dramatikni bitkazganmi? Dutorlar ham chalib ketaveradi. Dutor ham chalaveradi, doira chalib qo'ylada yurgan dadil odam. Hali xuddi birovlarga qo'poldek tuyuladi, lekin yuziga gapiradigan, orqada gapirmaydigan, yuragidagi gapi tilida, tilidagi gapi yuragida olib qochmasdan dangal gapiradigan ismi jismiga monand Botir. O'zi ham Botir, qo'rqmaydi hech narsadan. Birovni oyoq kiyimini ko'rmaganligi o'zining oyoqdagi oyoq kiyimi zo'r deb o'ylayveradi odamlar. Tushunyapsizmi? Ammo endi shu dunyo dramaturgiyasiga kirib, ba'zi bir asarlarni o'qiganimdan keyin men hayb bo'lib qoldim. Nahotki buni inson yozgan buni deyapman.
qanaqa qilib yozgan buni bu? U eng qizig'i bir tochka yo virgulini yo bir harfini yo bir chizig'ini olib qo'ya olmaysiz-da uni ichidan. Olib qo'ysangiz to'kilib tushadigandek-da, tushunyapsizmi? Qo'sha olmaysiz ham eng qiziq joyi shu yerda. O'shans bilan qiziqdi, o'shalarni ko'rganim uchun ham balkim mana hozirgi endi qilayotganlarni ko'rib menga g'alati erish tuyuladi deyman. G'alatida endi mana chiqdi shunaqa. Aktyorga kuchli rejissyor kerak-da. Albatta. Agar kuchli rejissyor bo'lmasa maydonda siz o'zingiz tan olmagan odam bo'lib ishlay olmaysiz-da. Eng yomoni shu. Eng qizig'i hamki, u rejissyor agar aktyorni gapiga quloq soldimi? Aktyorning xulosasi, o'sha aktyorning fantaziyasi aktyor bilan birgalashib ketdimi? U rejissyor emas u. Aktyorlarni ansamblini chaqirishadi-da. Shu mana shu kuchli aktyor bo'lsa, u aktyor keladi, o'qib beradi. Mamlaqa bo'ladi, mamlaqatsa rejissyor shu bilan rozilik bildiradi. Shunaqa bo'lish kerak ekan deydi. U qanaqa rejissyor? U qanaqa rejissyor? Unaqa rejissyor keragi yo'qda. Aktyorlar o'zini oldiga qo'ying, aktyorlar o'zi o'ynaydi. Kamerani yoqib qo'ying, bo'ldi, o'ynaveradi. Tomoshabin o'sha mazani xohlab qolish kerak. Qani shundagina u bo'ladi. Ha, bo'lmasa endi hozirgi kunda to'g'ri, buni ham tushunaman. U undan ham o'tishimiz kerak ekan, demak, o'sha olinayotgan filmlar, qo'yilayotgan spektakllar hammasi shu tomoshabinga qarabdi endi. U tomoshabin shuni talab qilyaptim. Bozor nima talab qilsa shu de, hozir bozor qilsa deb bo'lib ketdi. Katta sahnalardan sekin chetga chiqishingizga, o'sha bir san'atni maydondan sekin o'zingizni chetga olishingizga sabab yo'q. Menga unaqa san'atdan chetlab ketdim deya olmayman. Lekin kamnomonsiz-da bugun. Yo'q, kamnomonligimki o'sha olomon, o'sha san'atdagi olomonga, o'sha aktyorlarga, san'atdagi bir rejissyorlarga hammaga qo'shilib ketmayapsiz-da. Bitta ikkita qadam qo'yasiz, chiqib ketasiz. Mana qarang, to'g'ri. Bahodir aka bu zo'r gap yoqadi menga. Nima uchun teatrga tomoshabin kelmaydi bilasanmi dedi. Tomoshabin u sahnada o'ynayotgan aktyorlarni hammasi to'yxonada ko'ryapti. Kechqurun qarindoshlarimga to'yga boradi, o'sha to'yga kelyapti 7-8tasi. Nima qiladi ertasiga yana bilet olib, pul to'lab teatrga bor. Ilgari Olim Xo'jayevni ko'rgani borgan. Tushunyapsizmi? Yoqub Ahmedovlarni ko'rgani borgan. Yodgor Sa'diyevni ko'raman deb borgan teatrga. Biz men eslayman yoshligimda-ku. Kassada bilet bo'lmasdi. A hozir endi kechirasiz, hamma o'sha boy siz aytganda yulduzlar hammasi to'yxonada bo'lsa, uni tekinga ko'rib turgan bo'lsa, u nima qiladi u teatrga borib? Tushunyapsizmi? Qiziqdi, o'shaning uchun menku chiqib ketganim yo'q san'atdan, san'atdaman, lekin o'sha o'zim fikrimda qolaman baribir. Bu fikrimni hech kim o'zgartira olmasa kerak, lekin o'sha tosh-taroz bosadigan yaxshi asar bo'lsa, qani endi albatta. Mana hozir shu kunda ham o'sha Davlat filmi Ipak degan film olinyapti. Shunda ham rol o'ynayapman. O'tta Matyoqbagan Matchoni bor, Nozim To'laxo'jayevlar bor, Tolib Mo'minov bor. Juda ko'p. Mana o'sha yerda rol ijro etyapman. Bunda kirsangiz ichiga haqiqatan bir narsa bor-da ichida. O'zingizni so'zingizni ayta olasiz. Endi u aktyor ekanman deb kechirasiz, sahnaga ham chiqib ketursangiz, aktyor ekanman deb hamma joyda o'ynay yursangiz, u tomoshabinni naqasi yo mayli endi hozir zamonasiga yarasha bo'lyapti-da endi. Zamonasiga yarasha bo'lyapti. Hozirgilar spektakllar ham o'ynaydi, chiqib tomoshabinlar o'tiradi ham, anta ovqatlanadi, choy ham ichadi, ilotsa qarsak oladi, to'yini ham oladi, taklifnomasi. Shunaqa bo'lib ketdi-da endi hozir zamon. Endi Botir akam oilada erkatoy emas edi, lekin bir so'zli aytganini qildiradigan, sal jizzakiroq, tez, juda tez jahl chiqadigan xarakteri bor. Gap bilan hali qo'pol qaytganda o'chirib tashardi. Hatto uyda otam bilan onam ham Botir akam bilan maslahat qilib qilishardi. Biror bir to'y qiladigan bo'lsa, biror bir tadbir bo'ladigan bo'lsa, yig'im bo'ladigan bo'lsa, albatta Botir nima deydi degan savol birinchi o'ringa chiqardi. Hali hanuz shunaqa oilamizda, biz avlodimizda biror bir yaxshilik boshlanadigan bo'lsa, maslahatli ish bo'ladigan bo'lsa, albatta birinchi Botir akamga aytamiz, Botir aka akamga nima deymiz deydi, katta akam chaqiramiz maslahat bilan qiladigan shunaqa bir aka-ukalarimiz. Endi hozir ozgina tadbirkorlik bilan shug'ullanyapti, ozgina ishlab chiqarish bilan shug'ullanyapti akam. Shuning uchun san'atdan televideniyaga ham shunday bir taklif bo'lsa, alohida bir boradigan odati bor. Uni ustiga nimaga kam ko'rinmasiz deb so'rasak, endi salla qillar endi biz yoshimiz katta bo'lib qoldi deb bir o'zbekona javob beradi. Lekin hali ham o'sha jizzakiligi, hali ham yonuvchanligi, hali ham o'sha davralarda gaplar bilan bosib tashlashi hozir javobligi bor. O'sha Bahodir akaning zo'r gap bor, nimaga odamlar Navoiyni o'qimaydi? Bilasanmi dedi bir kim Bahodir aka, nega aytsam Navoiy dedi, har kimga ham o'zini o'qitib turmaydi dedi. Dunyoda shunaqangi kitoblar borki dedi, Bahodir aka misol dedi, kitoblar borki
Açsan dedi, bir kivara alıysan dedi, uykun gelişi başlıydı. Oca, uyağına sanki kızıkmaz dedi. Demek ki bu kitap özünü sanki okutma yaptı dedi. Bu çıralı yetilgendi. Firkır ve icatkar. Bizi tiyatrımızda hem işleyen, işte mangulik spektaklilerde rolle oynayıp, keyin gastrol seferlerde birge bulgenmiz. Bana Tağlıkiyo'da ikilemiz, işte Tağlıkiyo'nun ota anasını oynayken biz. Ciddi bir acayip keçken, siyomka cereyonları. Uşa demek 99. yılda olin gene ke. Şirinxon bidonam bilan qursha qarisin. Kel. Kerish kerega. Xon Muratini hali qatta edi. Orqasini o'n tomonida nohatdagini hali bor edi. Ey, qancha deding xolini? Ey, kermisiz? Nohatday dedim-ku dadasi. Nohatday? Bo'pti, nohatday. Ha, buningni holi barkashdagu. Dedim, misol uchun bir xilda bir kitob olasiz, qalinligi mashindoq bo'ladi, eyni mashindoq bo'ladi. Muqovalari chiroyli bo'ladi. Muqovalari chiroyli bo'ladi. Inson ham xuddi shunaqa, kitobga o'xshagan bo'ladi. Ey, xullas, uni o'qib chiqsangiz, ichidan bir ilmo bilan iladigan biror narsa topa olmaysiz. Afsuski, bunaqa kitoblardan qanchasini o'qish kerak inson umri davomida. Tushunyapsizmi? Bu bizani qiziqchilik qo'yotgan kasbini ham o'sha mazmun mohiyati shundan iboratki, sevdo qidirib topishingiz kerak. Xuddi haligi Braziliya o'sha hali bir katta oltin chiqadigan konlarni oldi, daryolar bo'ladi. Odamlar suvni bo'yida o'tirib olib, laganchida undan qilib yuvib o'tiradi. Shundan bir zarrin bir oltin chiqsa chiqadi, chiqmasa yo'qdi. Shuning uchun haftalab o'tiradi, oylab o'tiradi odamlar. Shundan tirichilik qiladi. Bizani kasbimizni mana shunga o'xshataman. Biz ham shu elisiz qaysidir kitobda bir so'z chiqib qoladi yo qaysidir bir narsada bir chiqib qoladi, shuni olib kelgin, uni sekin bisirga o'xshab ipga terib, barvardga o'xshab ipga tersangiz shundagina bir chiroyli bir narsa chiqishi mumkin-da. Atak Shatoqa Said Ahmad degan chiroyli gap bor. Lab haqida yozgan narsalar bor. Men unga qo'shimcha qilib, undan ilhomlanib o'zimga istima kelgan paytda naq qilganman-da. Said Ahmad gap shunaqa deydi. Dunyoda deydi 7 milliard odam bo'lsa deydi, 14 milliard lab bor deydi. Endi shunaqangi lablar borki deydi, voy voy, buncha lab, shakar lab, qalam bilan ingichka qilib chizilgan lablar, ustida xoli bor, burama lablar deydi, qip-qizil pomada surilgan lablar deydi. Eng ko'p lab ishlatadigan joy ham to'yxona. To'yni birinchi bo'lib lab boshlab beradi, bilsangiz agar. Karnay chalib, yetti mahallaga jar soladi. A karnayni chalishga pishgan lab kerak. Tushunyapsizmi? Endi mana shu qo'lingizda ishlatib turgan telefoningizda ham labni xizmati beqiyos. Hozirgi yosh yigitlar internetda qizlar bilan talishyaptida, labini tanobi qochyapti. Keyin bu narsa o'ylanib qo'yyapti-da, bir koydan keyin labini tishlayapti, foydasi bo'lmayapti. Men demoqchimanki, bu albatta bu hazil ma'nosida bu kayfiyat ko'tarish ma'nosida gapirdim. Xullas, biz tomosha qilib turgan tomoshabinlarni ham labidan tabassum arimas. Ertalab oshni etadigan qilib chalmagin-da iltimos. Xo'p. Mana eshitaman. Xo'p. Namanganlik nozanin qiz bog'laringda mevang shirin. Namanganlik nozanin qiz bog'laringda mevang shirin. So'zlashmoqqa olsang og'iz, hamon deysan mutti. So'zlashmoqqa olsang og'iz, hamon deysan mutti. Yumurda bu sohada gapakan deb sevdo hamma narsani gapirish ham menimcha mantiqsizlik. Menimcha hamma narsani gapirib bo'lmaydi. Dunyoda tomon uni gapirish mumkin bo'lgan narsa bor, gapirish mumkin bo'lmagan narsalar bor.
او گپرش ممکن بود مگر نرسن کچه سگی اون مکر مگر مخل اوز ازگه زیان خب بایست من حیاتم ده کوب کردم شو سنت کارلر اوزم دوست لارم گپر میدیگن نرسن گپر پایب که اوزگه زیان خب بایده اومن بزر کسیمز جده نازک جده اتامن اون چون بشنچه ایتاده که اسکیه قزقچلی بو ارکه خامم نرسه دیده و ایالارو چون ملجلن مگن دیده قزقچلی گپرگنده بزر پچانو سترگنده ایتورمز سل تیز را یورپ کتب قاسید پچان کسیب کتب آیادیز یا بر لطیب قالاسیز یا بر ناگران با پالشیز ممکنده بشنچه بلن گپ تارازه بشنچه بودن دنیا دا باید کن ارشله بولده من دنیا دا بر کلیش موچینی در بولده من نمه بگن تقدر دیم همه سوش گپ بارخستن کهیب چکده آلدن گپ لش شده بطه ستول دو ترب یا خوده اندله بولده من محل خرناشون گپ لش بطرب که کمگدر گپی آخ میخالده که او گپتن که کمدر سکو آرده کمدر انا اوندن که گن افتمت لشکه چشده انا اوندن که گن او یسالگن قرارلر اشکه چشده شه گپتن کهیب چکده که چنچه گپ تارازه یمان چنچه ایتدی علی شه قلم بلن آلده علی شیر دیدیو برا آغاز شه سوزنه گپنه قدرت جده کچلی او افتمت تو اقدنم دخشد نمگه همه ایره چشم سلم خزله حالت ایلی من خوشم اتی بره من اوینیسن اوینیسن اوینب سرد توی میزن اوینیسن اوینیسن اوینب سرد توی میزن اتم زور آدم سیز مواه گپ یک اتم برگرش خوشم اتم خانه باش لین اوینیسن اوینیسن اوینب سرد توی میزن تاحتین اتم شاشم اتم یخشی لب خود سانه که چه خوشم اتم کنده چیز می اوینیسن اوینیسن استاد کورمگان شاگرد مین مقام گه یورغالر دیده هر مقام گه یورغالر دیده شنقه نقشمان دیده زور گپ بارو کمدن که بر ینگه گپ اشتگن باسم یا کمدن که بر ینگه نرسه اورگنگن باسم شلرن برچه است من استازم دیگن حیات تجده کب استازدارم کب بگن کب سنتکارلا بلن من شکر بر خانم بلنی کردم نبر رخیم بلنی کردم شو حاضر که ملی تیاتر دیم سخنه چیسی بولی بهم اشلگم من اکی یل و تجده کتک سنتکارلا ساره ایشان تو رایه بلنی کردم سعد خان طبیب بلنی غنه ازم خم از این مقومی تیاتر دشلگم ده سایب خوجه بلنی محمد جان غاپور بلنی و مریم پم خدا رحمت من از عمرلار آمسان نایمه پولتو بلنی دلارم یک جانو به من است. هشه بیک جانو خواهد رخ برو شده. خنچه سنت کار داری کردم. او خوب خنچه است. ساگرد داشتن اقنگی بر یول بار که استاز تلش خوکی گیه گده. مثلا چه منگی من پلانچه هستم. من اولی منگی یاخ بیدی گپ سوز داره. من پلانچه نه استاز بارا معاضی داره گه. دیش که استاز آل دیگه بارشتن اویل مستی کره. من سیزگه شاگر چشه من دیشتن اویل مستی کره. او سنت اینست اوخیگنیز اوزیزی که حاضر اقدیز می اقمدیز می اویم غالا ماهوم نرسه او استاز بلن یرسی سیز بر نرسه آل اسیز من آز که بیاشتانی کاره من ده ای دیمن شو بالله اقصه با مسمه ده دیمن اخه عدش یرش بده اولاقه بید کب چلیک عدش یرب ده حاضر بزه گیم از وقت گپر گیم استاز داشون نرسلن برخ جاله ده خلاص آگم برخ جاله ده خلاص آمگن جاله رویزم بار افسوس قلم هم موز من شو جاله ده خلاص آسم بودر گیم مهمنیز مهمن ایتگن مهمن اقصم بودر گیم اویم قراغم بگم بزه هم یاش بگم بزه هم کچه چنگ ایتگم استادلار گپر گم معمولا اخو بگین تو اخو مگم از این دی این واری آشمون کاتتا بولم باشش خیلی نکی این باش کاتتن شون اصلاً کوچه سیکر آورد این دی افسوس کی میشه آشیز کاتتا بگن کوب نرسن کلا آمیدی کوب نرسن دیگه حرکت خلاصیز شون اخش که شون تابش که اخه دیگه افسوس کی شاید این من اش عید کن نرسن وقت تو تکیت کن بولند دیوش چون اش نرسن خیلی کاش تخلیشیز کرده گیت یا قربش اش تخلیشیز کرده گیت چی نرسن او تکیت کنند پویس کت بول تو دیدیش نگم قالد san'atkor bilan muxlisni o'rtasida masofa bo'lishi kerakmi devor bo'lishi kerakmi taxminiy javobingizni bilib turibman balki adashayotgandir man undoqdek iloji bo'lsa mani xonadonimga mehmon bo'lib kelgan odam mani yotoqxonamga kirmagani ma'qul u yotoqxona u mani shaxsiy joyim agar mehmon o'zini mehmonlik odobini bilib mehmonxonadan
ketishi mumkin. Iloji bo'lsa oshxonaga ham kirmagani ma'qul. Balkim idishda yuvilmagandir, yo balkim bir narsa yotgan bo'lishi mumkin. Shu nazari tushmasin. Shu hali bizda O'zbekistonda baribir shu ayollar sovchilik kelsa, eshiklarni tegirazmi solishadi bunday qilishda. Bir ayb biz ochilib qolmasin. Tushunyapsizmi? San'atkor bilan muxlis o'rtasida albatta masofa bo'lish kerak. Voy doktor, bolamga nima qildi? Nima qildi ayting? Hozircha aniq bir gap ayta olmayman. Ha, aytingchi, o'g'lingiz ilgari narkotik moddalarga aralashib qolmaganmi? O'y, nima deyapsan? U doim nazoratda bo'lgan. Ha, yolg'iz o'g'limiz nazoratda bo'lgan. Unaqa gapni gapirmang. Ismi Davronmi? Ha? Davron? To'da qo'yganlar u? Davron? Menga haligi nark yo'q, xullas vasvas bo'lib qolgan. Voy. Retinograntli amneziya bo'lgan. Voy. Qandaydir qo'rqinchli arvohlar haqida gapiradimi? Voy. Xullas miyasidan jarohat, lat yegan. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Voy, endi nima qilamiz? Baribir san'atdan minnatdorsiz, a? San'atdan minnatdor bo'lmasam, men nonko'rlik qilgan bo'laman. Sababki, shu san'at orqali el-yurtga tanildim. San'at orqali do'st orttirdim. San'at orqali orzu-havas ko'rdim. Imoratlar qurdim, xudoga shukr. 50 yurtni yaxshi kunida xizmat qildim. Endi bitta gap aytayim shu o'rinda, qarang. Men bitta narsa bilan faxrlanaman. Insonning boshiga bir mutxush fojia tushsa, xonadonda biror inson vafot etsa, tumonat odam fotihaga keladi-da, hamma bir kalima Qur'onni o'qib, bandalik deb ketish hammaning qo'lidan keladi. Hammaning qo'lidan keladi. Lekin siz bir yaxshi tadbir qilib, uyingizda bir xursandchilik qilayotganda ishidan kirib kelib, men o'tirgan mehmonlaringiz bilan butun oila a'zolari hammasini xursand qilib ketaman, kayfiyat ulashib ketaman deyish u har kimga ham emas. Hammaga ham berilmagan u. U yuqtirgan insonlarga qiladi u ish. Tushunyapsizmi? O'shanchidan ham sana o'shanga san'atkorga pul to'lab, to'yiga, tadbiriga chaqiradi. O'shancha aytadiki, aqlli odam deydi, tuzga o'xshaydi deydi. Mana shu o'tirgan davraga mazmun, maza kirgizadi deydi. Lekin u ovqat emas deydi. Shunaqa. Rahmat Botir aka. Sog' bo'linglar, umringlar uzoq bo'lsin.